Vakant lavozimlarga nomzodlarni saralash bosqichi 3 bosqichdan iborat edi. 26 aprel kuni vakant lavozimlarga biz e'lon berdik. E'lon berish bosqichidan keyin test bosqichiga o'tildi va e'lon berganda 47 nafar nomzod ta'lim integratsiyasi boshqarmasiga topshirgan edi. Shulardan 5 nafar, 6 nafar tanlab olindi test bosqichiga. Test bosqichida ishtirok etgan 5 nafari ishtirok etishdi nomzodlarning. Bir nafari noma'lum sabablarga ko'ra test bosqichiga kela olishmadi. Oldilaringizda test bosqichidan olgan ballari ham ko'rinib turibdi. Bugungi kunda mana shu ta'lim fan ilm fan ta'lim integratsiyasi boshqarmasida Navoiy viloyatidan bizning nomzodimiz ishtirok etyaptilar. Suhbat jarayoniga test balidan o'tish balidan yuqori ball uchun hozir suhbat jarayoniga chaqirtirilgan. Marhamat. Marhamat, Mardonbek, o'zingizni uzr, Farruxbek, Barbarov, Farruh, Nurxon o'g'li. Qisqacha qilib tushuntirish bering, men bizaga qanaqa ko'ryapsiz, bizda agentlikda faoliyatda nima narsalarga e'tibor berish kerak? Qancha qotib qoldi? Assalomu alaykum. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari. Hamma arzda o'tgan bayramlarni tabriklab, qisqacha vaqtda to'xtalib o'tsam, bugungi kunda Navoiy viloyati hokimligida tadbirkorlik guruhi rahbari lavozimida faoliyat yuritib kelmoqdaman. Hokimlikdan oldin 6 yil davomida ta'limda eng quyi pog'onasidan boshlab, endi o'rta oliy maktab yoki aytaylik, bolalar oromgohidan tarbiyachi lavozimda boshlab, so'ngra maktabda, litsey, universitetda faoliyat olib borganman. Siz innovatsion vazirlik, innovatsion agentlikni ikkita vakansiyasiga topshirgan edim. Ilm fan va ta'lim integratsiyasi hamda innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limiga. Avvalo shu hokimiyatda faoliyat yuritgan davrimda sizni vazirligingiz qanday kerakli va muhim ekanligini, qanday tashkil topganligini hammasini birga birga endi qarorlar bilan bo'lishib kelib birgalikda ishlab kelyapmiz. Shu uchun avvalo bugungi kunda to'g'risini aytsam viloyatda ham ko'pgina ishlarga taklif bo'lsa-da oilaviy sabab farzandlarimni sal shu Navoiyni ob havosi zavod fabrika zali shu tutun chiqarishlari oqibatida farzandlarda allergiya kasalliklari bor, shunga poytaxtga qarab ozgina tanaffus qilish niyatida topshirganman. Aynan bu hozirgi siz ko'rib chiqayotgan yo'nalishdagi faoliyatga keladigan bo'lsak, ilm fan va ta'lim integratsiyasiga o'ylaymanki, bu eng kerakli va o'zagi hisoblanadigan bir bo'lim boshqarma hisoblanadi. Sababi avvallari ilm yoki ta'lim alohida innovatsion faoliyat yoki aytaylik nimalar alohida bo'lgan, bugungi kunda hammasini uzviy chambarchas bog'lagan holda faoliyat ko'rsatishini ta'minlash, bu davr talabi. Masalan aytadigan bo'lsak, oddiy universitet miqyosida olsak, ularni shu praktika deymiz, amaliyot o'tashlaridan tortib do haqiqiy bir faoliyat yuritishga bo'lgan yoki bizni aynan uzviylik yo'qligi qaysi ma'noda, mana ba'zi bir joylarda dasturlar ishlab chiqiladi, tasdiqlanadi, lekin yuqori yoki aynan o'sha faoliyat miqyosida yoki xalqqa foydaliligi darajasi nuqtai nazaridan sal tushunmovchiliklar kelib chiqishi mumkin. Shu nuqtai nazardan mana shu aynan ta'limni, ya'ni ta'lim tashkilotlari hisoblangan bu maktab, maktabgacha ta'lim, oliy ta'lim va undan keyingi ta'lim tashkilotlari hamda uzviy bog'langan shu innovatsion faoliyatni ko'rsatishini ta'minlaydigan tashkilot va organlar bilan muvofiqlashtirish yuzasidan qo'limdan kelgancha shu harakat qilaman deb o'ylayman. Rahmat, hurmatli komissiya a'zolari, savollar bormi? Marhamat. Marhamat. Oliy ta'limdan keyingi ta'limni muvofiqlashtirish deganda nimani tushunasiz? Oliy ta'limdan keyingi ta'lim deganda muvofiqlashtirish bu o'sha bizda zamonaviy nimada magistratura yoki bir doktorantura yoki o'sha fan doktor, ya'ni PhD sohalarda uzviylikni ta'minlash, ya'ni aynan bir yo'nalishni tanladimi inson, uni o'sha yo'nalishda ketib haqiqiy bizni nimada aytadigan bo'lsak, innovatsion bir ilmiy ishlanma yoki bir g'oyani darajasiga olib chiqish
bilan haqiqiy hayotga joriy qilish. Mana ko'pchilik hozir kunda endi tanqidiy emasu ko'pgina o'sha oliy ta'limdan keyingi ta'limda izlanib o'zini ko'rsatib kelayotgan olimlarimiz bor, lekin ularni ilmiy ishlarini olganda bugungi kunda xudoga shukur ochiqlik ta'minlanyapti. Ular ilmiy ishlarini olganda haqiqiy shu jarayonda xalqqa manfaati tegadigan innovatsion ko'pgina bir yirik o'zgarishlar qiladigan sohalar kamroq ko'rinyapti. Shuni muvofiqlashtirish deb tushunaman shu ham oliy ta'limdan keyingi ilmiy izlanishlarni haqiqiy hayotga jalb etish. Oliy ta'limdan keyingi ta'limga magistratura ham kiradi deyapsizmi shunday so'z? Yo'q, yo'q, doktorantura va undan keyingi jarayonlarni aytaman. Undan keyingi nima doktoranturadan keyin? Endi doktorantura undan keyin o'zi ta'lim yo'q, lekin undan tashqari faoliyat borda. Nima undan tashqari? Darajalarni aytib bera olasizmi? Ayo, darajalarni aytadigan, masalan, PhD va DSK, Doctor of Science deydi. Yoki eski tilda ilmiy unvon nuqtai nazaridan olsak, dotsent, professor deydimi? Unvon bilan darajani nima farqi bor? Daraja beriladi, unvon unvon ham beriladi, ammo yo'q, farqi avvalo bor. Farqini hozir endi sal tayyorgarliksiz bu aynan yo'nalishga tayyorgarliksiz nima qilibman, lekin bizni ish jarayonida aytaylik professorlar, ustozlar bo'lardi, ularni darajasi kamida o'sha doctor of science'ga tenglashtirilgan hamda boshqaruv nimada jarayonda farqi bo'lardi. Bugungi kunda o'sha ilmiy kengashlar tomonidan tasdiqlab daraja beriladi, u himoya qilinadi. Professorlik bu o'sha kafedra yoki oliy ta'lim muassasalarida shtatlarda belgilanadi. Ta'lim sizga maslahat bergan bo'lardik, avvalbor oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimiga qaysi darajalar aniq kirishini bilib olishingizni, undan tashqari oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimini muvofiqlashtirishda aynan unvonlarni darajaga aralashtirmaslikni va bunga tegishli bo'lgan normativ huquqiy hujjatlarni bir sidra ko'rib chiqishingizni tavsiya qilardik. Juda ham aralashtirib olamiz. Chunki bu fundamental narsa, to'g'ri tushunishingiz kerak. Farruh bek, bu narsani to'g'ri tushunmasdan turib buni muvofiqlashtirib bo'lmaydi. Muvofiqlashtirish deganda albatta buni bir biridan yaxshi ajratish kerak. Buni ichidagi muammolar, masalalar bor, hammasida har xil, unga kerakli bo'ladigan paytda odamlarga yo'nalish bera olishlik kerak va bu narsalarni tushunmasdan turib keyingi darajaga o'tish juda ham qiyin bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun hurmatli komissiya a'zolari, yana nima fikrlar, takliflar? Mayli, Farruhbek, mana hozir berilgan savollarga javobingizni ham eshitib turibmiz. Hozir siz nomzodlik qilayotgan bu lavozim aynan mana shu hozirgi savolga javob berganingizga nisbatan baholanishi mumkinki, bu lavozimda aynan oliy ta'limdan ilm fan va ta'lim integratsiyasini ta'minlash bilan birgalikda oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutini ham muvofiqlashtiradi. Agar hozir mana bu narsalarni bilmasangiz kim bo'ladi bu yerga kelib ishlash, boshqa boshqa qilish masalalari. Buni nomzod bo'lishdan oldin avvalambor o'rganib ko'rish kerak edi. Lavozimga qo'yilgan avvalambor undan oldin ham malaka talablari, lavozimga qo'yilgan talablar ham bu yerda yozilgan talablarga, to'g'rimi? Uchun bularni obdon o'rganib chiqish kerak edi. Bularni siz nomzodlik qilayotgan lavozimga egalik qilish bu qiyin masala, buni bilmaslik. Oddiy oddiy narsalarni bilmayapsizda. Uzr so'rayman. Aynan qaysi narsalarni xato yoki bu narsani bilmagan noto'g'ri, shu oliy ta'limdan keyingi ta'lim, yana qaytarib aytaman, shu Doctor of Science va PhD ikkita darajani hujjati asosida oliy ta'limdan keyingi ta'lim faqat bu DC bilan PhD'ni qamrab olmaydi. Oliy ta'limdan keyingi ta'limni shakllari bor, turlari bor, uni bosqichlari ko'p juda. Siz masalan ichiga kirmasdan yuzaki javob beryapsiz-da? Agar mana mustaqil
izlanuvchi, yoz stajyor, tadqiqotchi shu turlarni shaxsiy nazoratgan bo'lsangiz, albatta xabar orqali navbat sabab natijasini yetkazamiz sizga. Rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Sog' bo'ling. Bizga topshirganda test natijalariga ko'ra olganda. Marhamat, Zafar o'z istagingizdan. Zafar Qudayberdiyev 1981 yilda tug'ilganman. Hozirgi paytda yozuv biznesida yuqori ishlayman. Sizning tashkilotingiz topshirdi. Tarixdan ilm fani. Degan joyi bo'lgan ekan. Oxirigacha o'qiganmiz ilm fanini. Davomi bo'ldi. Hozir prezidentda ishlayman. Yo'q, tushunmadingiz. Tarixdan topshirgandim, ilm fan degan joyi bor bo'lgan ekan. Ha, ilm fan zaten integratsiyasi. Ta'lim ham bor, boshqa. Ilm fan sohasi. Xo'p. Shunchiz qanaqa shu lavozim majburiyatlaridan kelib chiqib nima ishlarni e'tiborga qaratish kerak deb o'ylaysiz? Bo'lmada ta'lim ilm dargohida faoliyat yuritgansiz. Ta'lim bilan integratsiya qilish uchun ilm fanda nima narsaga e'tibor berish kerak? Endi eng oddiy narsa menimcha shu ilm bilan ta'lim integratsiya o'zaro birinchi boshlanish bosqichida talabalarni ilm fanga qiziqtirish uchun ilmiy tashkil institutiga ko'proq jalb qilish kerak. Bunga menimcha ilmiy loyihalar qo'yish kerak shu uchun. Ishda turib bor ekan ularni. Loyiha. Endi man o'zim fizik bo'lganimga masalan fundamental amaliy innovatsion loyihalar bo'lishi mumkin. Ular ko'paysa talabalar qiziqib, endi oxirgi 5 yilda o'qib 6 mingdan 18 minggacha ko'payibdi ilmga qiziqadigan yoshlarimiz. Loyihalar, birinchi loyihalar, keyin konferensiyalar o'tkazish mumkin. ilmiy tadqiqot institutida ishlaydigan ilmiy xodimlarni, fan doktorlarini oliy ta'lim muassasalariga dars berish jarayoniga jalb qilish masalasi ham ko'rilishi mumkin. Va albatta bunda chet el tajribasidan ham o'rganish kerak ancha. Adam muassasada ilmiy salohiyat necha foiz? Ilmiy muassasamiz salohiyati Fanlar Akademiyasida kiritiladi. 3 yil oldin bizga yadro fizika instituti birinchi o'rinda turardi. Chunki bizda savolga javob bering, keling, konkret gapirsangiz. Hozirgi kunda men qaramadim, bu narsani to'g'risi aniq javob beraman. Xo'p, tushunarli. Ilm bilan fanda integratsiyasi deganda asosan shu tadbirlar nazarda tutdingizmi? To'g'ri tushungan bo'lsam? Tadbir emas, nafaqat tadbir. Nima? Talabalarni birinchi qiziqtirishimiz kerak ilm fanga. Qanaqa? Shu ilmiy loyihalar orqali. Qanaqa? Nima siz ilmiy loyiha qilyapsiz? Men talabamni qanaqa qiziqtirasiz? Men dars bersam, masalan, universitetda shu dars bermaysizda, hamma gap shundaki, siz o'sha ishni muvofiqlashtirish bo'yicha shug'ullanadigan davlat organida ishlaysiz. Siz o'zingiz hamma narsani o'zingiz qila olmaysiz. Qanaqa ish tashkillashtirish kerak bo'ladi? Loyihalar sonini birinchi navbatda ko'paytirish kerak. Loyihalar sonini qanaqa aloqasi bor bunga? Talabalar shunda o'zi bildiradi niyatini, masalan, haqiqiy o'qiyman degan, ta'lim, fan ta'limga qiziqaman degan bola o'zi ko'rinib turadi, yoqqan shu paytda. Qanaqa bo'ladi? Mana auditoriya o'tiribdi, men dars ham beraman o'zimga. Sizdan so'rayapman, mana aytasiz, mana dars bergan shunaqa qilgan bo'ladi. Qanaqa qildingiz? Siz dars bersangiz ham, masalan, bir oyda bilinadi kim qiziqadi bu narsaga. O'sha orqali shu bolalarni xo'p, mayli deylik, qiziqadigan odamni topdik. Qiziqmaydiganlar bilan nima qilamiz? Qiziqmaydiganlarni endi chetga surib qo'yish mumkin emas albatta. Bu ham ular ham shu jarayonga jalb etilishi kerak ham. Bo'lgan tushunarli. Savollar bormi yana marhamat qilganlar? O'zim magistrman. Bugun PhD'm hozir prezidentlik jarayonida. Prezidentlik himoyani oldimga jarayonida. O'zim magistrman. Magistraturani bitirganmiz. Ha, magistraturani bitirganman. O'sha prezidentlikdan darajalari bor, kafedralni tamiz, inshinerlardan qilgan. Hujjatni hozir kunda o'sha ilmiy institutning
spetsovetga topshiriladi. Spetsovetga. Nega spetsovetga? Hamoyadan oldin spetsovet tuzilgandi. Nima deysiz? Ikkita yo'nalishni bittada qilib qilyapsiz. Qanaqa bo'ladi? Yo'q, ikkita yo'nalish emas. Bular spetsovet. Bizda shunaqa bo'ladi. Spetsialniy sovet. Kafedradan o'tdim deysizmi? Yo'q, bizda laboratoriyadan o'tiladi. Birinchi. Endi kafedraga deysiz. Adseldan o'tiladi, keyin institutdan, institutdan keyin prezdashita. O'sha spetsialist, spetsialistdan keyin kim prezdashita bo'ladi? Siz hozir o'sha institutni o'zingizni kafedrangizdan o'tkazib berdingizmi? Yo'q. Hali unga ham bormagan. Ularda kafedra yo'q-ku. Ular laboratoriya. Laboratoriya. Keyin adil bo'lim. Bo'limda muhokama bo'ldi. Keyin bo'limdan keyin institut. Butun institut xodimlari eshitiladi. O'shani keyin xulosa beriladi. Ma'qul bo'lsa keyin jarayonga o'tsadi. Inson bo'lib tajriba. Bu lavozim bo'lishi o'zida bor ishlayotgan. Ilmiy tadqiqot muassasasi ilmiy loyiha bo'yicha ishlaymiz. Nazariy fundamental tadqiqot bo'yicha nazariy ishlar olib boriladi. O'ta o'tkazilgan hodisasi bo'yicha hisob-kitob ishlari, atchet bo'yicha maqolalar, maqola chiqarish. Qanaqa nufuzli ma'lumotlar bazasisiz? Nufuzli ma'lumotlar bazasi Web of Science, Scopus, Google Scholar. Google Scholar. Endi unda kirmaydi, asosan shu Web of Science Scopusga qaraladi. Loyihalarni faqat innovatsion rivojlanish vazirligidan moliyalashtiradimi yoki xalqaro grantlarni ham jalb qilasizmi? Yo'q, 2008 yilgacha xalqaro grantlarda ishlagan edim. Qanaqa grantlar siz? Qanaqa grantlar siz? Xalqaro. Endi SRD Amerika Qo'shma Shtatlari, hozir UNESCO o'xshagan ham hamkorlikda loyihalar bo'lishi mumkin. Yo'q, umuman. Bormi sanoqni aytasizmi? Hozir men ishlab turgan laboratoriyada yo'q. Faqat ba'zi bir o'sha fundamental limitation loyihasi bo'yicha ishlayapman. Hurmatli aytmoqchi edim, xalqaro loyihalar bilan shug'ullanaman deganingizni berdim, deysiz savol. Loyihalarni bilsangiz qanaqa xalqaro loyihalar bor, qancha turlari bor? Lekin biz o'sha yo'nalish bo'yicha beramiz. Bizda aynan o'sha ilm fan va ta'lim integratsiyasida juda katta bitta yo'nalishi aynan o'shani oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutini shakllantirishda muvofiqlashtirishda aynan o'sha loyihalar siz aytganda endi bu faqat innovatsion loyihalar emas, xalqaro loyihalar. Buni bilish shartda. Chunki bu sizlarda ilmiy tadqiqotku baribir markazlari to'g'rimi? Sizlar faqatgina respublikadagi moliyalashtirishni shug'ullanmaysizlar. Grant mablag'larini jalb qilasizlar, donorlarni jalb qilasizlar, to'g'rimi? Yani siz aytganingiz bizga yadro fizika bo'lganiga yadro reaktor bilan bog'liq to'g'ri. Xalqaro grantlar ko'p. Nima masalan misol uchun? Hozir aytaman. Atom energetika xalqaro agentligi tomonidan berilgan grantlar bor. O'zi donor tashkilotlarni bilasizmi birontasini? Atom agentligiga o'zining dunyoda ma xalqaro darajadagi standartda qanaqa donor tashkilotlari? UNESCO образовательный процесс bo'yicha ajratib qo'yilgan. Pro-10 degan grantlar bor. U gidrometsentrdan beriladi. Pro-10 nima ichida? 10 tashkilotini tanladi. Podrazdeleniyasi bo'lishi kerak. Oliy ta'limdan keyingi ta'lim degani nima tushunasiz? Oliy ta'limdan keyin keyingi ta'lim bu manchi qaysi bosqichdan boshlanadi? Nima deydi? Bazaviy doktorant. Magistraturadan keyin bazaviy doktorantura, keyin doktor of science ilmiy darajasida o'qish bus. Faqat ilmiy sizlarda bormi? Doktorantlar? Doktorant, bazaviy doktorant, doktorantura institutida ham bor. Nechta bor? Endi bu nima deydi? Bazaviy doktorantura bo'limimiz bor. Endi bu adabiyotda institut deb nomlanar ekan manimcha. Oliy ta'limdan keyingi ta'limda stajyor tadqiqotchi bo'lmi? Birinchi bosqich. Ha, stajyor tadqiqotchi bo'ladi. Bir yil. Keyin tayanch tadqiqot. Keyin tayanch tadqiqot. Keyin doktorant. Doktorant.
Mutaxassis kamida 10-15 ta funksiyasi bor edi. Qachon 5-6 tasini aytganingizda istagan ma'nosi bo'ladi, ma'lumot beradi. Siz prosta o'z tashkilotingizni o'sha funksiyasini aytasiz. Shaxsiy ma'lumot rahbarimni, ilmiy rahbar, o'sha proyekt rahbari vazifa tasdiqlanadi. Masalan, bugungi kunda o'sha masalan, bugun proyektdan menga hisob kitobni tushish kerak. Unga asosan maqola yoziladi. Maqolaga beriladi. Xo'p, siz bu yerga kelganingizda yo'riqnomani o'qigan bo'lsangiz, nomzodingiz berayotganda, aynan qaysi ishni nima qila olaman deb topshirdingiz? Nima qila olaman deb? Nima aynan yo'da vazifalar bor edi, qaysi vazifa aynan sizga? Vazifalar o'zicha ham ko'p ekan, to'g'risi. Bu qaysi biri sizga yoqdi ichida, shuni qila olaman deb? Hammasi ham kerak edi, bir-biriga bog'liq masalan. Konferensiyalarni qabul qilganman, kelishgan holda konferensiyalarni tashkillashtirish masalasi birinchi. Keyin hisobotlar degan masalasi fuqarolarni murojaati bo'yicha javob berish muddati, o'sha muddatda javob beradigan o'shani qila olaman deb keldingizmi? Shuni qila olaman fuqarolarga qo'shaman. Fuqarolar emas, bu asosiy. Yo'q, men sizga qaysiga qiziqib shuni qila olaman, ishla olaman deb keldingiz deb savol beraman. Oliy ta'limda integratsiya degan tushunchalar shu menga ma'qul keldi, to'g'risi. Yetarli bo'ldi, boshqalar yo'q. Yo'q, shularni sizga xabar beramiz. Rahmat. Sherbek Ibrahim, Sherbek Eshmirzoyev. Siz endi biz tizimimizda qachondan beri ishlab yuribsiz? Bilasiz, nima faoliyatdan asosiy o'zingiz uchun belgilayotgan yo'nalish, maqsad, nima narsa qila olaman deb o'ylayapsiz? Nima deb baho berasiz o'zingiz? Integratsiya degan nima tushunasiz? Birinchi ta'lim integratsiyasi boshqarmasi topshirganman. Ta'lim integratsiyasi o'sha hozirda oliy ta'lim bilan ilm fani bog'liq, ya'ni o'sha magistratura darajasini bitirgandan keyin uni ilmiy faoliyat bilan birlashtirish. Faqat magistraturami? Bitirgandan keyingina shug'ullanamiz bo'lishimiz. Shug'ullanamiz. Oliy ta'limdan keyingi ta'limni rivojlantirish, ya'ni biz o'sha oliy ta'limdan keyingi ta'limni bog'lovchi ko'prik bo'lishi kerak, bu boshqalar o'sha oliy ta'limdan keyingi ta'limni rivojlantirishda yordam berish kerak. Shuning uchun bizlar magistraturani bitirganmiz, magistratura darajasi ko'pchilik magistratura bo'lgan, o'sha magistraturadan keyingi bosqich bo'lsa shunda ega bo'lmaydi. Ular bilan tanishtirish, ya'ni o'sha oliy ta'limdan keyingi ta'limni rivojlantirish hozirda o'sha prezidentimizni 6097-son farmoni bor, 2030 yilgacha ilm fanini rivojlantirish. Unda hozirda ilmiy darajali kadrlarning o'rtacha yoshi 51 yosh tashkil etgan, o'sha bilan katta yosh hisoblanadi, buni yoshartirish, ya'ni uni Sherbek bu narsalarni gapirib berishni bizga hech qanday hojat yo'q, hammasi yaxshi bilamiz. Birinchidan yaxshi fikrlarni aytdingiz,
Şu magisterle bitirgenden ki köpçülük haberi yok. Bugün de şu üniversiteden okularım. Bu bir. Ne bakış kılış gerek şu üniversitede? Birincisi oldu. Fikrimi tüket olayım. İkincisi, siz doğrusu ucuzu çekilemeyin. Fakat gene bu integrasiya degani magistraturadan keyin oliy ta'limga keyingi ta'limda ish bilan shug'ullanadi degan narsa emas. Bu yerda talabalik davrida talabalardan tashqari oliy ta'limdagi ustozlar bilan ishlaydigan masalalar bor, shular hammasi. Siz sivilish bir qismini olyapsiz, faqat shu ekan ish degan bir bo'lsa ekan. Noto'g'ri xulosa kelib qolsiz. Hali tugatmagan ekan. Tugatishingizga biz bu yerda 20 daqiqa vaqt berolmaymiz. Savolingizga javob bering. Ilm fanini ta'lim integratsiyasini rivojlantirish uchun ilm fandagi bo'layotgan jarayonlarni ular bilan tanishtirish va uni rag'batlantirish tizimini ularga ko'rsatib tanishtirishimiz kerak va bu ilm fanini rivojlantirishda xorij tajribasini qo'llashimiz kerak. Chunki hozir ko'pchilikda xorij tajribasiga asosan qo'shma dasturlarni rivojlantirish kerak. Misol uchun talablar almashinuv bo'lishi mumkin yoki ozroq muddat bu yoqda yoki u yoqda o'tishimiz mumkin. Keyin yana o'sha ilm-fanlar ta'lim integratsiyasini rivojlantirish uchun o'sha yoshlarda ilm-fanga bo'lgan ishonchni oshirishimiz kerak. Chunki deganda o'sha ilmiy darajali kadr bo'lib turib yoki ilmiy sohada faoliyat yuritib, ular o'z kelajagini ko'ra olishi kerak. U yon kelajagiga ishonish kerak, faqat shu sohada yursam va o'sha ulug' holga kelajagimga yoki shu karyeramga erisha olaman degan tushuncham paydo bo'ldi. Paydo bo'lsa ko'proq o'rnatish kerak. Tugatdingizmi bo'ldim? Va savolimga nisbatan savol oldim, javob olmadim. Sizning savolingiz gapingizdan keyin menda yana qayta ko'proq savol paydo bo'ldi. Uchun men sizdan so'ramoqchiman, aniq bir mexanizm taklif qila olasizmi, ayta olasizmi, nima qilishimiz kerak? Qo'shma dasturlar deyapsiz. Qo'shma dasturlar bu bitta yo'li qo'rqmayli. Lekin asosiy so'rinish shumi? Ta'lim integratsiyasini rivojlantirish uchun shu tarmoqdan kelib chiqib, to'g'ri kvota ajratish masalasi ham bor. Ularda to'g'ri ko'pchilik talabgorlar bor, o'qiyman degan, ularga kvota yetmay qolishi ham mumkin. Doshga qarab ketib qolyapsan, Sherbek. Savol konkret bo'ldi. O'zingiz aytdingiz. Magistr o'zining kursdoshlarim bor. Ularga ma'lumot berilganda boshqa qilingani yo'q. Hokazo. Tushunarli. Menda savol tugadi. Qolganlar. O'sha oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimi instituti bo'yicha umuman qanday qonun yoki qonun osti hujjatlarni bilasiz? Birinchi bo'lib o'sha ilmiy faoliyat to'g'risida O'zbekiston Respublikasi qonuni bor, 576-chi qonuni. O'sha qonunni 6-chi moddasida belgilab qo'yilgan o'sha innovatsion rivojlanish vazirligi ilm fan va ilmiy faoliyat bilan shug'ullanuvchi davlat organi. Keyin yana ta'lim to'g'risidagi qonun bor, 637-chi qonun. Bunda 12-chi moddasida o'sha oliy ta'limdan keyingi ta'lim to'g'risida keltirib o'tilgan, ya'ni o'sha ilmiy tadqiqot institutlarida, oliy ta'lim muassasalarida oliy ta'limdan keyingi ta'limni o'qish mumkin degan. Keyin prezident farmonlari bor, misol uchun 61.18 farmoni bor. Unda keltirilgan yana 60-97 son prezident farmonini aytdim. Unda ham o'sha o'sha vazirlar mahkamasining 304 son qarori bor. Ilmiy-tadqiqot kadrlar tayyorlash tizimini yana takomillashtirish to'g'risida. Qaysi hujjat oliy ta'lim muassasalarini innovatsion faoliyatini rivojlantirish umuman berilgan vazifalar birinchi marta oliy ta'lim muassasalarida integratsiyani tarmoq bilan bog'lash bo'yicha qaysi hujjat nima deyilgan, nimalar bor? Vazirlar Mahkamasi 304 son qarori bor. O'sha qarorda aytilgan o'sha endi ilm fan va ta'lim integratsiyasini rivojlantirish bo'yicha doktoranturadagi kvotalarni tarmoq takliflaridan kelib chiqib shakllantirish bittasi. Bunda tarmoq kerakli kvotalarni taklif asosida beradi va vazirlik o'sha asosda kvotalarni shakllantiradi.
universitetlarda innovatsiyalar rivojlantirish bo'yicha ilm fan bo'yicha. Universitetlarda ilm fan bo'yicha prezidentimiz 6.8 son farmoni bor. Unda o'sha universitetlarda ilmiy ishlar va innovatsiyalar bo'yicha prorektorlarni faoliyatini baholash va shu bilan birgalikda ilm-fan va ta'lim integratsiyasini rivojlantirish hamda ilmiy faoliyatni rivojlantirish, ya'ni o'sha ilmiy faoliyatni rag'batlantirish yoki o'sha xorijiy dasturlarda qatnashganman, ya'ni memorandumda imzolashda boshqada va xorijiy ekspertlar bilan loyihalar monitoringida qatnashganman. Ilmiy loyihalar monitoringida. Hozir suhbatlari. Yo'riqnoma O'zbekiston bo'lsangiz, aynan qaysi funksiyani siz bajara olaman degan fikrda nomzodingiz? Men tanishib chiqdim yo'riqnoma bilan. Ta'lim integratsiyasida prorektorlar faoliyatini baholash keltirib o'tilgan. O'shanga ham hozir o'zim ishonaman, shunga harakat qilaman bajarishga. Belgilangan normativ hujjatlarga asosan ularni tekshirib chiqish, hujjatlarni olingan natijalarni, ya'ni misol uchun agar ilmiy faoliyat Sherbek, gapingiz bo'ldi, uzr so'rayman. To'g'risi bu juda ham yaxshi aytayotganlaringiz, lekin nima yangilik olib kelasiz? Nima kreativ berasiz? Sizim uchun birinchi o'rinda o'sha xorij tajribasi o'rgangan holda konkret keting. Konkret xorij tajribasi shu paytgacha o'rgangan bo'lishingiz kerak. Siz necha yildan beri shu tizimni ichida yuribsiz? Hali o'sha eski gap o'sha. Qarorda nima yozilgan bo'lsa o'shani qilaman, boshqa qilgan bo'lsa boshqa qilaman. Nima taklifingiz bor konkret? Taklif o'sha prorektorlar faoliyatini baholash bo'yicha platforma qilish kerak. Qo'ying, platforma bu. Platforma bor. Taklifingiz eski, kech qoldi. Nima taklif berasiz? Yangilik bering, baraka topkirsiz, ichida yuribsiz, shuni hamma narsani pastdan bilasiz-ku. Boshqa kelgan ulardan ko'ra nisbatan siz yaxshiroq tanisiz, bilasiz-ku tizimni. Nahot ichida yurib bilmasangiz shunaqa narsani. Yana o'sha taklif sifatida bergan bo'lardimki, o'sha hozir doktor Zo'rayevning ajratish masalasida hozir aytib o'tdim, o'sha tarmoqdan ehtiyojdan kelib chiqib shakllantirish. Hozir qanaqa bo'ldi? Qaysidir fan yo'nalishida bo'ladigan bo'lsa, fan yo'nalishida taklif va mulohazalarni bilib, agar onlayn bilish orqali bo'lishi mumkin yoki so'rovnoma o'tkazish orqali bo'lishi mumkin shakllantirishdi. Faqat bitta tarmoqimiz, balki o'sha talabni ham o'rganish, o'sha institutlardagi talabgorlarni, ilmiyizlarni, talabgorlarni fikrini o'rganish, balki qaysi sohaga ular ko'proq qiziqar, ko'proq xohlar o'rtajlantirish. Fikringizdan keladigan bo'lsa, deylik bitta yo'nalishdan talab chiqmadi hech kimga. Bo'ldi, shu yo'nalishga borishimiz kerakmi? Yo'q, faqat bitta talabgorlarni fikrini o'rganimiz, tarmoqdan unga qo'shimcha ravishda talab. Tarmoqni fikrini aytaman. Misol uchun tarmoq aytyapti, menga faqat injener kerak deyapti. Qolganda voz kechishim kerak. Hamma tarmoqda unaqamiz, hamma tarmoqda eshitamiz, hamma prosta kvotalarni taqsimlaydi, qaysidir ko'proq, qaysidir kamroq bo'lishi mumkin deb aytadi, ehtiyojdan kelib chiqib. Tushunarli. Savollar bormi? Rahmat, sog' bo'ling. Moliyachilikni boshlamaganlar topshirgan test ballaridan ishlamagan yuqoriroq olganligi uchun suhbat jarayoniga o'tkazilgan. Hokim yordamchisi lavozimida faoliyat olib bormoqda. Toshkentga biznes safari bilan kelganliklar uchun Toshkentda shu yerda dasturxonada topshirish. Bo'ldi, juda ham yaxshi. Demak, Navruzxon Yusufxon o'g'li. Raqam Navruzxon ta'zim bo'lamiz. Navruzxon, birinchi navbatda bu siz topshiradigan lavozim nimasiga, lavozim majburiyatlari bilan tanishib chiqqanmisiz, tanishib chiqqan bo'lsangiz nima ishlar qiladi deb fikr yuritasiz va nima taklif bilan keldi? Chunki menga har bir xodimda taklifi juda ham muhim. Rahmat. Qisqa londa, opqa tush yo'q. Tushundim, demak, biz ilm-fan loyihalarida moliya iqtisodiy ekspertizasi boshqarmasiga tashkilot mutaxassisi lavozimini topshirganman. Bu lavozimda funksional vazifasi loyihalarda moliya iqtisodiy ekspertiza qilish. Xususan, undan tashqari, qo'shimcha ravishda
Microsoft Office dasturlari bilan ishlash ekan. Nima bilan ishlash? Microsoft Office dasturlari bilan. Hayajonlanmang, shoshilmang. Men endi qisqa londa deganim tez gapiring degani emas. Asosiy funksiyalar va asosiy kim chiqadigan bo'lsak, loyihalarni moliyaviy iqtisod ekspertizasi ekspertiza qilish kerak ekan. Men mehnat faoliyatimda bankda ishlaganman va loyihalarni kreditlaganmiz, katta-katta loyihalarni. O'sha paytda mana shu ishga duch kelganmiz. Loyihalar endi biznes loyihasiga ko'ra moliyaviy iqtisod ekspertiza qilardik. Ya'ni bank o'z ekspertiza qilardi. Yo, endi bizlar kredit ekspertizasi bitta risk kamaytirish uchun o'zimiz hisob-kitob qilganmiz. Baholardan. Ha. Masalan, qilganmiz. Qaysi bankda? Xalq bankda ishlaganman. Kredit bo'lgan. Qaysi filialda? Samarqand Odori filialida ishlaganman. Lekin tuman filiali kreditlarni moliyalashtiradimi? Yo'q, o'zimizda tadbirkorlarda loyihalarni moliyalashtiramiz. Shu loyihalar TIOS taqdim qilingan vaqtda iqtisodiy ekspertiza qilgan bo'lsak, avvalambor shu loyihalarni kelajakda istiqbolligini o'rganib chiqardik. Moliyaviy qismi keladigan bo'lsak, nimani qayerdan qanchadan olib loyihani boshlanishda i nimani hisobga qanday daromad ko'radi taqdim chiqqanmiz. Umuman olganda loyihalarning tahlillaringiz nimaga asoslanardi? Tahlillarimiz o'sha biznes reja ko'rsatgan paytda loyihani ishga tushirish uchun moliyaviy tahlilgan paytimiz loyihani ishga tushirish uchun tashabbuskor tomonidan o'sha o'z mablag'i va kredit mablag'lari hisobiga suvda mablag'i bir qismi. Ha, xo'p, nimaga asoslanib tahlil qilardingiz? Uni natijadorligini, ertaga natija berishi bermasligi. Ha, birinchi o'rinda o'sha loyihani bozordagi o'sha loyihani bozor, ya'ni o'sha bozordagi bozor holatini o'rganib chiqardik. O'sha qilayotgan loyiha. Sizga savol. Tasavvur qiling, yangi qaraqamgada qurilma keldi. O'zbekistonda yo'q, bozori ham yo'q. Qanaqa? Eng qiyin o'sha aytmoqchi edim, o'sha yassiga kelmoqchi edim. Eng qiyini aytaylik, moliya hisobasi ijobiy bo'ldi. Iqtisod hammasi ijobiy bo'ldi. Lekin eng katta xavf bizga nima bo'lardi? O'sha yangi innovatsiya g'oya bilan kelgan masalan aytaylik, ishlab chiqaruvchilar ko'proq kuzatilardi. Masalan aytaylik, yangi turdagi mahsulot ishlab chiqaruvchi keladigan bo'lsa, bizlar haqiqatda bular o'sha loyihani o'zini qoplash muddati ichida o'shani o'rnini bosadigan undan ko'ra optimalroq mahsulot chiqib qolsa, o'sha loyiha barbod bo'ladi. Eng qiyini bizda o'sha bo'lgan, u asosan ishlab chiqaruvchilar ko'proq kuzatilardi. Masalan aytaylik, bironta ishlab chiqaruvchi gadjet ishlab chiqaradigan bo'lsa, vaqt masalan u loyihani qoplash muddati masalan 5 yil, 3 yil uzoq muddat bo'ladigan bo'lsa, lekin boshqa ishlab chiqaruvchi tomonidan o'sha loyihani 1 yil, 2 yil o'tmasdan turib, undan ko'ra optimalroq arzonroq variant chiqib qoladigan bo'lsa, o'sha barbod bo'lganda amaliyotda bo'lgan. O'sha endi men taklifim o'sha moliyaviy iqtisodiy ekspertiza qilishdan parallel ravishda o'sha loyihalarni kelajakda nima desak tasodifiy raqobatchilari undan ko'ra aktiv variantda chiqib qolish xavfini kamaytirishni o'rganishimiz kerak. Masalan aytaylik, masalan bizda amaliyotda bo'lgan game klub ochilgan xizmatlar sohasida o'yin klubi ochilgan o'sha paytda o'sha ochilgan vaqtda PlayStation 3 pristavkasi bor edi. O'sha loyiha ishga tushgan vaqtda сразу PlayStation 4 pristavkasi chiqdi. Boshqa bir tadbirkor PlayStation 4 topib keldi. Уже bu loyiha tugamasdan уже usildi-da. Keyin bankrot bo'ldi. Masalasi bor. O'sha taraflar esa xulosa qilishda murakkablik bor. Yo'q, tushunarli. Nimaga siz mana bu hokim yordamchiligidan ketyapsiz? Hokim yordamchiligidan kechib kelsam, mehnat faoliyatimda hech qanaqa muammo yo'q. Endi hammani o'zining orzusi bo'ladi, qiziqqan sohasi bo'ladi. Shuning uchun qiziqmaganmiz hokim yordamchiligiga. Yo'q, qiziqqanman. Endi o'sha bu vazirlik bor, o'sha hokim yordamchiligiga o'tganimdan keyin bu vazirlikdan ko'proq ma'lumotga ega bo'lganman. Sababi shu mahallada tadbirkorlar bir qatorda yoshlar ham bor. O'sha yoshlarni ishlashamiz bo'yicha startup loyihalarini loyiha amalga oshirgan paytda bevosita o'zim yordam berganman loyiha yaratishga. O'sha paytda ichiga kirib qiziqib qolgan shu vazirlik faoliyatiga, hokimlik faoliyatiga. Ha, innovatsiya. Ha. U qaysi tumanda Samarqand viloyatida innovatsiya hududi deb belgilanadi? Nurobod bilan urib tumanida adashmasam. O'zim o'tiradaman shu o'sha yerda Samandar aka degan odam bor adashmasam, shu kishi bilan bog'lanib ma'lumot olganimda shu yoshlar loyihasini tayyorlashga yordam berishdi. Qat'iy loyiha qilishim kerak degan paytda endi iqtisodiy sifatda bizlarga bog'lab bergan, shu payt birga ishlashganmiz. Xitobchi ekansiz, mana temuriy moliyani kirgan ekansiz.
Qayta moliyalar stavkasi deganda nima tushunasiz? Qayta moliyalar stavkasi deganda o'sha barcha savdo omillari hisobga olinganda diskont inflyatsiya, diskont stavka hamma shu bosh hisobga olinib turib, muqobil bir foiz stavkasi kelishiladi. Shu qadrsizlanish oldini olish uchun. Shunda Market Bank yoki qayta moliya stavkasini belgilaydi tijorat banklari uchun. Hop, hozir kunda nechta foiz belgilandi? Hozir kunda dastlab 15% yana 1% tushirib 14% qaytdi. Nimaga, nimadan dalolat beradi endi 14% tushirgan? Demak, bizda hozir inflyatsiya miqdori jozibadorlarga, demak barqarorlarga oshyapti. O'zbekistonda. Shunda tushunasiz hisob sifatida. Savol, modelsiz ekspertiza bo'yicha sizlarga o'sha banklarda ekspertiza berganmadingiz. Endi bu startup loyihalar ekspertizasi. Shundan keyin yana qana savol, qaynan loyihalar iqtisodiy samaradorligini belgilash qanaqa usullardan foydalanasiz yoki umuman qanaqa usullarni bilasiz? Va qaynan startup loyihalar ekspertizasi qilishda qaysi usulda maqsadlanadi? Mana startup loyiha deganda bu katta tavakkalchilikka asoslanib shu yangi turdagi xizmatlarni izlash, talab qilish tushuniladi. Katta tavakkalchilik. Endi iqtisodiy termin jihatdan oznomi yodimdan chiqdi. Endi iqtisodiy loyihalarda ekspertiza qilishda o'sha tavakkalchilik qismini ko'proq o'rganamiz. Yordam beraman. MVP deydi yoki NPV deydi. Net net present value deydi. Yani soft çoğalık bir kino. Yok ki kim minimal business masal bir produkt yani. Başka iki de usul startup diye cahman amaliyatı da böyle planı kısa bir sınav bölgeyi belirledi. Bundan şu iki kere startup ana bravo yani savunma bir ama yani şu iki kere sonuç üçüncü bu ve en az startup ya kaysa bir köprak doğru geledi. Nasıl söylüyorsunuz? Banka investisyonları planı. Nasıl şunu? Yani aynen startup ya kaysa bir köprak. Şu usullerimiz aniqroq natija beradi. To'g'ri. Ekspertiza. Ekspertizada uncha hisobga olib qiymat usuli ko'proq sarmoyalar berish kerak. Demak, hisobga olib nima o'zi nima nomidan ma'lum bo'lsa, yuqori tavakkalchilik qilgandan keyin bu loyiha risk juda baland bo'ladi. O'shaning uchun aniq hisob-kitoblar zarar qilmaydi unda. O'sha hisob joriy qiymati o'zgarmas bo'ladigan bo'lsa o'sha yo'qotishlarni kamaytirish yordam beradi. Endi bu hisob joriy qiymat bu startup loyihaga to'g'ri kelishini asosiy narsa bu nima? Startup loyihasi bu yangi loyiha. Shu yangi investitsiya loyihasida biz ko'rishimiz mumkin. Startup loyihasida bu narsa uni iqtisodiy samaradorligini aniq belgilab berish uchun xizmat qilish mumkin bo'ladi. Endi sizga savolim, budjet tushishi haqida transfer qilib berishmi? Bir tutuvchi savollar yo'q bo'lsa, ha, o'rnim. Shunda ilmiy va startup loyihalarni bizdan boshlanish bilan ilmiy va startup loyihalarni moliyasi ekspertizasi, shu aynan bir-biridan farqli mana bu loyihalar moliyasi ekspertizasi, startup loyihalar moliyasi ekspertizasi. Ha. ilmiy startup loyihada o'sha ko'proq umuman ilmiy loyihalarda bo'ladigan bo'lsak bu daromad asosiy maqsadi bu daromad ko'rish uchun emas shu shu sohalarni rivojlantirish uchun xizmat qiladi ya'ni ilmiy startup loyihalarda ular ishlanmalari olimlar tomonidan aniq hisob-kitob qilingan asoslantirilgan bo'ladi. Startup loyihalarda esa yuqori tavakkalchilik bilan shu ko'proq daromad ko'rishga urg'u beriladi. Savol bo'yicha qanday tushuncha? Savol yaxshi bo'ladi. 100 milliondan endi hisoblayapsizmi? 300 million endi hisoblayapsizmi? 100 million hisoblayapsizmi? Demak, 100 million so'mlik mahsulot sotib kelib aytdimmi, olgan paytim so'rab beraman. Tushundingizmi? Ariz tushunmayiz. Demak, savol endi so'rab qismi, 100 million mahsulot sotdim. Demak, hozirgi kunda endi solig'i 12% hisoblangan bo'lsa, demak 100 million so'm bu 112% hisoblanadi. Demak, 112% 12% hisoblanadigan bo'lsak, sabab chiroy albatta tak 100 million 10%
Demek sotgan betimiz qurjiga qiymat solig'ini huquqiy to'lovchisi tadbirkor, lekin asos to'lovchisi fuqaro bo'ladi. Demak, rezidentlik uchun ichida o'sha ND solig'i 100 ming so'mdan ichida yotadi. 12%. Demak, tabi 100 ming so'mdan keyin 12 ming so'm bo'ladi. Ya sot 100 ming ichida turgan hisobiga 12 ming so'mdan. Agar yo'q, hozir shu proporsiyadan chiqadi-da, hozir 100 million so'm 112% bo'ladi. 112 100 millionni 12 ga ko'paytirib 1.2 ga bo'lish kerak-da, hozir shu sal kalkulyator 100 millionni 1.2 bo'ladi. 12 ga ko'paytiramiz shunday. Yo'q. Endi 100 ko'pchilik indeksni shunaqa hisoblaydi, 100 ning ustiga 12 ni qo'yadi. U yo'q, 100 million so'm 112% bo'ladi bu yerda. Demak, 112% bo'lsa, shuning ichidan 12% hisoblashimiz kerak. 100 millionni 1.2 ga bo'lamiz. Shunday bo'ladi shu. Shu uchunda chalkash so'radi, shuncha so'radi-ku. Sotganda, sotganda, chunki agar sotib olganimda 100 million 12 ming so'm bo'ladi, sotgan paytda boshqa so'm bo'ladi. Sotganda ham, sotib olganda ham narxni ichida turadi. Narxi turadi, farqi yo'q. Shunday narx sotsam ham, sotib olsangiz ham, endi hisoblanishi bak. Ya'ni bu narxni ichida bo'ladi, ichida turgan bo'ladi. Sotganda ham, sotib olganda ham degan savol bo'ladi, chunki endi nimadan ichida bo'ladi, ya'ni narxni ichida bo'ladi. Shunday. Endi 100 million so'm ustiga endi solsak, 12 million so'm chiqsa, qatib qoladi. Tushunarli. Tushunarli. Savollar bormi yana? Rahmat. Sizga xabarni beramiz. Salom aytasiz. Birinchi savol sizdan. Falon qurilish bankini Buxoro mintaqaga filiali viloyatga, to'g'rimi? Viloyatga. Hozirlar qisqarib bir narsalar bo'lib ketdi-ku, sal transformatsiya. Yo'q, bank to'g'ri 2 yildan beri ishlamayman, tadbirkor. Shunaqa deyman, hozir 5% transformatsiya sohasi tadbirkor. Nima sizni davlat ishiga qaytishga majburlaydi? Davlat ishiga qaytishim ham bo'ladi, o'zimni o'z biznesimni yo'lga qo'ydim. O'z xodimlarim ketadi. Obyektiv ham ko'rsatdim, turli sohalarda ishlayman. Odamlar uchun siz shaxsiy manfaatlar sohasini odamlarim bor, o'zi ketaveradi, hozir hamma narsa elektron. ishlab chiqaradi. Xo'p, bo'lmasa tushunarli. Bu chist o'zimiz tushunadi. Nima bo'yicha savol beraylik? Mana bizani innovatsion rivojlanish agentligini qaysi nimasiga topshirgansiz? Shu loyihalarni ro'yxatdan o'tkazish va bo'lim nomini bilasizmi? Bo'lim nomini bilasizmi? Bo'limni boshqarmami? Lavozimda o'zini bilasizdami? Lavozim yetakchi mutaxassis, innovatsion loyihalarni moliyaviy ro'yxatdan o'tkazish va moliyalashtirish bo'yicha. Lavozim ma'lumotlarini olib chiqamiz, tanishganmisiz? Men deb o'qiganman, shu Lishkada o'qiganman. Xo'p, nima o'sha yerda qo'yilgan talablari? Asosan kompyuterda ishlash, Excel, shu bo'shliq topshiriqlar, yuklamalar asosida. Sal noto'g'riroq tushuncha ekanda siz, chunki bizda hamma yuklamalar yuklama berilmagan. Ishlayapti, ammo sezgan kasb bo'lmagan. Men uni qachon qoladi, ko'p ishlaganman. Hali tushunaman, hali aniq nima ish bajarishni bilmasdan turib baribir hamma narsa kompyuterga, Excelga yana bog'liqda. Hozirgi kunda. Bilasiz, to'g'rimi? Biladigan bo'lsangiz, masalan, tushuncha bormi, o'z qayerga yuklaydi? Masalan, qora bo'lyapti. To'g'rimi, budjetimizni Excelda qilardi.
tushunmadim, savolni to'g'ri tushundingiz. Men zilni bilish bilmasligingizga baho bermayman. Qayerda ishga kelayotganligingizdan xabaringiz bormi? Nima ish bajarishingizda? So'rayapman shu narsa nimada? Shuncha bo'lsa bering. Nima ish qilar ekansiz shu lavozimda ertaga? Endi uni agar umumiy jihatdan qarasak, любой бір инновацион сохаға асосын мүлләштіршілді. Үйжан әгер испотлар, рентабелік эффекті самарасыны берді, оны рұйқаттан олып үткізамыз. Мән шуман олы түшіндім бөлімді. Мән сіз сауал берілі ұрыстан түшіндім. Лавозымдан, мәжбіреттен келіп шығып, базерлердің іштен келіп шығып сауыр берім. Лайықлардың мүлләлісі экспертизасы қоштырмалы. Шүнде етәрсіңізді қасылы лавозымыз үшін, лавозымызсыз. Endi loyihalarni moliya huquqi ekspertizasida xalqaro amaliyotda ham O'zbekistonda ham investitsion loyihalarni umuman loyihalarni ekspertiza qilishda uni hisobiy samaradorligini aniqlashda bir nechta usullar bor. Bank ishlaganmisiz? Shunda qanaqangi usullarni bilasiz va bizda startap loyihalar, ilmiy loyihalar bu an'anaviy loyihalar emas va aynan startap loyihalar moliya iqtisodiy ekspertizasida qaysi usullar qo'llash maqsadga muvofiq? Banklarda bor investitsion loyihalarni ekspertiza qiladi, ular usullari va o'z umuman xalqaro amaliyotda umuman investitsion loyihalarni innovatsion loyihalarni moliya iqtisodiy samaradorlikni belgilash usullari bor va startupga aynan qaysi usullar maqsadga muvofiq? Endi innovatsion loyihalarni asosan moliyalashtirish ikki usulda bo'ladi, ichki va tashqi. İçki degani yo'q, kechirasiz. Savolni ko'rishingiz, moliyalashtirish emas. Uni moliyaviy iqtisodiy samaradorligini aniqlash. Men sizga o'shani aytibman. Qarang. Oldin bu narsa bor edi, bor degan narsa. Budjet orientirovan rezultat. Agar shu narsa budjetdan moliyalashtirilsa, bor bo'ladi. Shuni effektini isbotlab berish kerak loyihalar. Ana o'shanda budjetdan moliyalashtiriladi. Agar yo'q, budjetdan bo'lmasa tashqi manba moliyaviy institutlardan moliyalashtiriladi. Ana shu samaradorligini aniqlab beradi. O'sha uchun ichki va tashqi bo'ladi moliyalashtirishlar. Aynan shu samaradorlikni qanaqangi aniqlash usuli bor? Samaradorlikni aniqlash usuli. Samaradorlik sizga tushuntirib beraman. Bu xalqaro amaliyotda bu hamma biladi buni. AIS ekspertiza o'tkazganda MVP bor, MVP bor aralasiga yaqinlik qildim. Aynan shular orasidan qaysi biri startup uchun Yalpi ichki mahsulotga nisbatan olib qilsak ham bo'ladi. O'zbekistonda odam jon boshiga keladigan daromaddan. Yalpi ichki mahsulot. Bu bitta usul. Ikkinchisi O'zbekiston bozorini o'rganishda asosan birinchi bor talab va taklifdan kelib chiqadi. Agar taklif juda ko'p bo'lsa, talab kam bo'lsa, uni moliyalashtirish ehtimoli juda past. Agar o'sha innovatsion loyihaga talab juda ko'p bo'lsa, moliyalashtirish effekti juda yuqori bo'ladi. O'sha uchun bozor iqtisodda asosiy rol o'ynaydigan innovatsion loyihalardan rol o'ynaydiganda talab va taklif. Innovatsion deganda nimani tushunasiz? Keling, shunda bozorlik bo'lsa, innovatsion loyiha yangilik yaratish. Masalan, har xil amaliy, ilmiy aytyapsizlar. O'sha samaradorlik kelib chiqishi. Masalan, amaliy degani bozor, O'zbekiston bozor ichida yuradigan mahsulot tovarlardan kelib chiqadi. Ilmiy degani bu know-how, umuman fizika shu narsalar haqida. Ilmiy amaliy ilmiy loyiha, ilmiy innovatsiya bo'lmaydimi? Amaliyga foydasi bo'lmaydimi? Endi qarangda, hozir agar birinchi o'rinda ilmiy bo'ladi, o'sha ilmiyni tatbiq etish uchun keyin bozor o'rganiladi, talab va taklif. Yuzlardan kelib chiqadi masalan. Men shunday deb tushunaman o'zim iqtisodchi bo'lganim uchun. Tushunarli. Savollar bormi yana? Yosh savollarim. Rahmat. Sog' bo'ling, sizga xabar beramiz. Здравствуйте,
Nuriddin, endi siz biz tizimli ichida ishlab yurgan odamsiz, to'g'rimi? Aha. Qachondan beri ishlayapsiz? 2021 yildan beri. Nima ishlarda ishlagansiz? Loyihalarda ilmiy ekspertizadan o'tkazish va monitoring boshqarmasida ishlaganman. Loyihalar birinchi bosqichdan o'tkazish. Nimada boshqaryapsiz? Loyihalarda birinchi bosqichdan o'tkazishda ishlaganman, ya'ni birinchi bosqich. Nima birinchi bosqich? Loyihalar kelib tushgandan keyin, texnik ekspertizadan o'tgandan keyin ikkita bosqichda davom etadi. Birinchisi ularni ulug yuqori darajadagi salohiyati yuqori darajada bo'lgan, ya'ni PhD doktoranturalarga yo'nalishiga qarab loyihalarni berib, ularni baholatib, 100 ballik natijada baholatib, ularni olib, keyin ilmiy texnik kengashga taqlab xulosalarini berish. Nima degan tushundingizmi? PhD'ga, DC'ga berib, taqlab xulosa qildingiz, sal adashdingiz menimcha. Birinchi bosqichi nimani birinchi bosqichi? Loyihalar. Nima deyiladi shu butun jarayon? Hammasi birinchi bosqich, ikkinchi bosqich birgalikda olingan. Loyihalar ilmiy ekspertizadan o'tkazish. Siz birinchi avlod xizmatisiz-ku. Shu hammasini to'g'ri tushunarli qilib gapirishni o'rganing. Kim bo'lib boshqalardan ham ko'ra siz endi shu tizimni ichida ishlab yurgan bilgan odam sifatida. Xo'p, u yo'nalish boshqacharoq-ku hozir siz topshirayotgan lavozimga nisbatan. O'qishim hozirda magistraturada, narxoz magistraturani bitiryapman. Menejment yo'nalishini shu to'g'ri keladi deb shuni topshirdim. Menejment moliyaga to'g'ri keladi deb o'ylaysiz. Shu nimalarni o'rganganmiz deb. Nimalar? Shu iqtisodiy ko'rsatkichlar, nimalarni o'rganganmiz uchun to'g'ri keladi. Qani mal? Savolni beraylik, ko'raylik. Startup loyihalar shuni shakllantirib beradi bizga. Prognoz hisobot qilib beradi. Va biz shuni tahlil qilamiz. Aynan moliya natijalar to'g'risidagi hisobot, ya'ni o'rnak shakli yuzasidan nima deymiz. Va bu moliya natijalar bo'yicha nima beradi bu? Startup ekspertizasi jarayonida nima beradi? Va bu qanaqa ko'rsatkichlar bo'ladi? Shu tushunchangizga. Birinchi bo'lib moliya natijasi sarflangan xarajatdan ko'ra yuqori natijaga erishiladimi yoki yo'q, o'shani ko'rsatib beradi. Ya'ni startupdan keyingi dalshi prognozida o'sish bo'ladimi yo'q, o'shani ko'rsatib. Unda qanaqangi banklar bilan moliya natijasi hisoblanadi? Moliya natijasi yo'q, banklarning ichki to'lovlari. Tannarlar, davlat xarajatlari faktori ishlaydi. Tannar shu nimaning tannar deganda shu mahsulotni ketgan xarajatlari tannar hisoblanadi. Bunga elektr xizmati, amortizatsiya, ish haqqi va boshqa daromadlar tannar hisoblanadi. Davriylar esa mavsumiy davomida qo'shilib boriladigan xarajatlar. Ishlatqi davran ishi mumkin ma'murlik sizga operatsiyaviy kirdi elektroniyada savollar rahmat Dilyor, shunaqa. Birinchisi innovatsiya agentligida innovatsiya tomonlar bilan ishlash bo'limi faoliyat haqida qanaqa tushunchaga egasiz va ertaga sizni qanaqa lavozim majburiyat bo'yicha ishlar amalga oshirasiz,
Tushunchangiz bormi shu bo'yicha bilib olmoqchimiz. Bu bir tushunchamiz bormi? Xohlasa. Savol oxiriga chechdik. Ikkinchisi, nima taklifingiz bor? Mana shu faoliyatni yana takomillashtirish bo'yicha. Marhamat. Xohlasa, to'g'ri dargohga bitta bir olib, bu dargohga o'z faoliyatimiz bor. Innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'yicha tushuncham shundan iboratki, O'zbekiston Respublikasida 14 tumanga hudud bo'ladigan bo'lsa, shu 14 tumanli hududimizda ikkitadan jami 28 ta innovatsion hududlarimiz tumanlarimiz mavjud. Jumladan Toshkent viloyatida Angaron tumani bilan Chirchiq shahri aylanishmayotgan bo'lsa, innovatsion hududlar sifatiga kiradi. Bu O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-2026 yil taraqqiyot strategiyasi bo'yicha belgilab o'tirgan PF60 farmoniga asosan tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasi prezidentini adashmayotgan bo'lsam 6 iyuldagi 165 sonli farmoniga asosan tartiblari, nizomlari belgilangan ushbu tuman shaharlarini hududlarni tayyorlangan innovatsion hudud sifatida belgilash bo'yicha. Endi ushbu innovatsion hududlarimiz Toshkent viloyatida Ohangaron tumani bilan Chirchiq shahrini oladigan bo'lsak, mening o'z fikrim innovatsion hududlar sonini, ko'lamini kengaytirish. Buning uchun misol uchun innovatsion hudud deganimizda endi tushunishim bo'yicha ishlab chiqarish salohiyati, startup loyihalarining jadallashuviga qarab turib ushbu tuman shaharlarining sonini, ko'lamini kengaytirish i shu sohada shu soha bo'yicha mamlakatimiz istiqbolida mana borgan sari aholi soni o'sib bormoqda. Bitiruvchilarimiz ham misol uchun oldingi 2018-21 yildagi nisbatan 2.5 barobar oshib bormoqda. Ularni misol uchun zamonaviy texnologik texnologiyalar bilan jihozlangan zamonaviy texnologik yo'nalishdagi moslashtirilgan kasb hunari bilan ta'minlash asosiy vazifasi. Bulardan tashqari shu bilan birga bitiruvchilarimiz bilan birga yosh tadbirkorlar, xotin-qizlar ularni ish bilan ta'minlash, tadbirkorlik faoliyatini rag'batlantirish. Endi innovatsion so'zini o'zini ma'nosiga yuzlanadigan bo'lsa, innovatsiya bu yangilanish, biron bir sohadagi, ijtimoiy sohadagi ishlab chiqarish bo'ladimi yoki bir xizmat ko'rsatish sohasi bo'ladimi, ushbu sohalarda zamonaviy texnologiya va bilim va zamonaviy texnologiyalarni joriy etgan holida keng ilg'or tajribalarga asosan yangilik yaratish, yangilikni joriy etish. Yangilikni joriy etish innovatsion so'zini o'z ma'nosi endagi hududlar kesimida buni talqin qiladigan bo'lsak, eng kichik bo'laklardan biri innovatsion startup loyihalarini ya'ni o'sha jamiyatdagi ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohalaridagi nima taklif berilgan bo'ladi, ishga kirsak qanaqa rejimda takliflarni endi xudo xohlasa avvalambor endi strukturani o'zini sohada endi ozgina ishlab turib mukammallashtirish kerak bo'lganda unga ko'ra oldin hozir strukturaga emas, men aytmoqchi bo'lgan struktura qanaqa, endi ishlab turib agar taklif berish bo'lsa bu sohadan chetdan kelib turib ushbu sohaga taklif berish boshqada. Bizaniki endi jamlanib qolib ketishadigan bo'lmasa ham men o'zimni taklifim ushbu sohani rivojlantirish bo'yicha hozirgi kunda sohani, ijtimoiy sohani, O'zbekiston ijtimoiy sohalarini lokomotivi bo'lib kelayotgan tadbirkorlik sohasini rag'batlantirish kerak deb o'ylayman. Bundan tashqari yoshlarga imkoniyat yanada ham ko'proq berish kerak. Ularni misol uchun yosh tadbirkorlik sohalarini jadallashtirish kerak o'zini yo'nalishlari bo'yicha hududlarni o'zini hududidagi ishlab chiqarish toifasiga qarab turib mana biron bir tuman agar xizmat ko'rsatishga moyilligi bo'ladigan bo'lsa o'shanga moslashgan bo'lsa o'sha soha bo'yicha misol uchun bog'dorchi deyman.
Hozir hamma hududlarda imkon bo'lyapti, ishlab chiqadi, yoshlarga e'tibor, hamma hududga hamma tez bir xil tarzda davom etyapti. Yaxshi bu zo'r. Bu demoqchi bo'lgan innovatsion bilan oddiy hudud qanaqa farq qiladi? Nima qilish kerak o'sha innovatsion hududlarda? Ishlab chiqarish jarayonini ko'paytirish kerak va innovatsion texnologiyalarni keng joriy etish kerak. Ha, o'sha innovatsion texnologiyalar asosida foydalanilgan ish tajribalarini, o'sha ko'nikmalarni qolgan hududlarda ham joriy etish kerak. Innovatsion rivojlanish agentligining faoliyatini tanishmisiz? Agent faoliyatini tanishmisiz? Agent faoliyatini umumiy mavzuda. Qanday turda loyihalar va faoliyatlar agent? Bilishim bo'yicha startup loyihalari. Bundan tashqari, O'zbekiston ijtimoiy iqtisodiy faoliyatligi sohaga foyda tegadigan barcha loyihalarni moliyalashtirishi kerak deb o'ylayman. Misol uchun endi qaytarib berilmaslik sharti bilan deb o'ylayman. Misol uchun bizda innovatsion tumanda fundamental loyihalarni amalga oshiryapmiz. Qanday qilib berilmaslik? Endi rezultatini misol uchun aytyapman. Nima loyiha moliyalashtirildi? Anlaşıldı. Kadın netice bir adı böyle istemeyin ama öyle olur. Tatlı bir çünkü öyle. Neticesi cemiyette faydalanış gerek, faydalanış gerek, iyi bu arzalıkları buluş gerek, kulaylıkları buluş gerek. Hem işten çıkarılış gerek, hem faydalanış gerek. Sonunda mesela o işe, inanmıştım ki ben de ahamiyatı bir yıldızlar yaptılar. Ana bu loyihalar qanaqa innovatsion rivojlanish tomonidan moliyalashtiriladigan amalga oshirilgan loyihalar. Bitta startup deydi, yana qanaqa loyihalar bor? Bundan tashqari ilmiy loyihalar, masalan, PhD, yoki bo'lmasa mana ilmiy tadqiqot institutlari tomonidan, universitetlar tomonidan beriladigan loyihalar ham moliyalashtiriladi. Va xolasa agar imkoniyat berilgan bo'lsa, qolgan ish jarayonini chuqur o'rganib ichiga kirib, asl bu ishlar bunda qolsa, sohaga o'zimiz hisoblanib bo'lamiz. Rahmat. Savollar bormi? Rahmat, savol bo'ling. Sizga ham rahmat berishim. Otabek aka. Assalomu alaykum. Demak, Navoiy viloyatidan Aliyev Otabek. Demak, Otabek, sizga birinchi savol berishdan oldin innovatsion rivojlanish agentligi innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi haqida qanaqa tushunchaga egasiz? Nima deb o'ylaysiz o'zi bu bo'lim nima qilish kerak? Bizning asosiy vazifalarimiz, ishlarimiz nimadan tashkil topgan? Va ikkinchi qismi bu agar shu yerda faoliyatni boshlasangiz, nimani takomillashtirgan bo'lardingiz? Takliflar masalan. Assalomu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari. Qaniyev Otabekovich, birinchi marta agentlik haqida aytsam, agentlik vazifalari va innovatsion tumanlar bilan ishlash deganda shu har bir hududning o'zini innovatsion tumanlar belgilangan, o'sha innovatsion tumanlarga asosan, ya'ni nimada birinchi navbatda o'sha hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, aholi turmush sharoitini, aholi hayot sifatini yaxshilash uchun innovatsion g'oyalar yoki tadbirkorlik rivojlangan hududlar belgilab olingan. O'sha hududlarda tadbirkorlik rivojlangan hududlar, Navoiy viloyati misolidan aytayotgan bo'lsak, Navoiy viloyatida Karmana tumanini Qiziltepa tumani belgilangan, o'sha innovatsion tuman deb. Karmana tumani haqiqatan ham
rivojlangan hudud hisoblanadi navbatdagi tadbirkorlik bo'yicha ham navqirovlar ham har xil yangi loyihalar yangi obyektlar yangi proyektlar juda ham ko'p tumanda shuning uchun birinchi navbatda o'sha hududlarni iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish uchun yangi innovatsion loyihalar qo'llanilgan tuman hisoblanishi innovatsion tuman shunaqa deb tushunaman Değiştiğin altın hududuyla bilgilengen egen ege. Respublika bu. İşte innovasyon hudutlarımız mevcut iken Respublika bu ile. Respublika bu için şu Toshkent şehrinde başka 13'te hudut bu ise şu Karakalpaslar, Sıpkaya, Sağar, Kulet'te iki teden innovasyon hudutlar mevcut. Her bir hudutta iki teden tümal. Bu mi ne işte şimdi? 26'da. Yaşayın. Menimcha tushunarli, sizga maslahat beraman, keyingi safar yaxshilab tayyorgarlik ko'rib, o'qib bermasdan bir yaxshi-yaxshi aniq bersangiz, yaxshi bo'ladi, chunki komissiya a'zolari ham ko'rib turibdi hammasini. Ma'lumotga ham to'liq ega emas ekansiz, yaxshilab tanishib chiqqaningizdan keyin keyingi tanlovlarimizda qatnashishingiz mumkin bo'ladi. Rahmat, sog' bo'ling. Так. Hop. Pauza yaptım. Hop. Mirzayev Chingiz G'ulomovni. Birinchidan hammaga berilayotgan asosiy qo'yilayotgan savol sizga ham shu savolni qo'yaman, ya'ni innovatsion rivojlanish agentligini innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limi birinchi navbatda nima ishlar bilan shug'ullanishi kerak, shug'ullanadi va ikkinchisi sizning taklifingiz bo'yicha nima taklif berasiz shu faoliyatni yanada kuchaytirish, yanada takomillashtirish nuqtai nazaridan. Marhamat. Demak, innovatsion tumanlar bilan ishlash bo'limining asosiy vazifasi boshqa tumanlarga nisbatan innovatsion rivojlangan hududlarga aylantirilayotgan tumanlarni iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishini ta'minlash va ularni har tomonlama qo'llab quvvatlash undan iborat. Boshqa tumanlardan farqli jihatini belgilab olish uchun albatta u tumanlarda innovatsion loyihalarni joriy etish, innovatsion infratuzilma obyektlarini shakllantirish, startup tizimini tashkil qilish kerak bo'ladi. Hozirgi kunda innovatsion hududlarimizda muvofiqlashtirish guruhi, ya'ni tuman hokim boshchiligidagi hamda hamma boshqarma boshqa vazirlik idoralari vakillari ishtirokida muvofiqlashtirish guruhlarini tuzishimiz yanada ishni jadallashtirgan bo'lardi. Ya'ni innovatsion rivojlanish strategiyasida belgilangan vazifalar tegishli bandlarni ijrosini ta'minlash maqsadida. Davom ettiring, Bu muvofiqlashtirish guruhini vazifasi quyidagilardan iborat bo'ladi. Ya'ni mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan orttirilgan mablag'lar hisobidan innovatsiyalarga pul yo'naltirilishi va deputatlar kengashiga qo'yilgan muhokamada uni himoya qilish, ya'ni tuman hokimining shaxsiy mas'ulligi ushbu vazifaga yanayam jiddiy yondashishga olib kelgan bo'lardi va bu maqsadlarga olimlarni, ilmiy tadqiqot muassasalari hamda oliy ta'lim muassasalarini olimlarni jalb qilishga ham ancha yordam bergan bo'lardi. Savollar bormi? Innovatsion infratuzilmalarga nimalar? Innovatsion infratuzilmaga har bir innovatsion faoliyat bilan shug'ullanayotgan infratuzilma obyektlari kiradi. Innovatsion
Yoshlar texnoparki biznes akselerator startup inkubatorlar shu jumladan zona ishlab chiqaruvchi yoshlar zonasida ham shular toifasiga o'tib bo'ladi. O'tiray, o'tiray, o'tiray. Savollar bormi yana? Qolganlar. Savol bo'lsa sizga rahmat, javobimiz xabar beramiz. Sağ olun.